o'ldirib kanalganmi? U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Eh, bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqabdi. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, nonkor. Meni maraga bala o'tyapti. Xudo xayringizni bersin, unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Undan ko'ra o'lib qo'yqasam bo'lmasmidi? Tashqariga olib chiqaymi? Rahmat. Eriz kesin. Bugün singlinge İsmat traktörçünün oğludan solçu gelişi gerekdi. Mana kim adı? Endi iki dünyada hem singlinge hiç kim oğuzsa mıydı? Opası nima bosa singlisi hem şurada deyip kama bizden yüz oğuradı. O sevim şirinim. Ay John. Men bergen oğ singlisindek bu adma. Menge yerimden başka insanı kolu tekken emas. Hayattaki deden kelçeler. Siz inşallah bir gün ay can. E oyu bu may men ulay. Men ulup koya kolay. Bu masa şunca gef kayoğdan çıkadı. Kayoğdan çıkadı. Yıkılıp şusak. Adayı tamam kıldın. Adayı tamam kıldın. Bugün hem. Menge kim karaydı? Maktapta hamma uhtucular menge başka çakara etkeni sezdim. Yani hem havar borgu okşaydı. Kimle kandı iki işki gelin. Bir uzun geyu. Bir hudoga ayol. Voy bolam. Voy tobi. Qo'rqma bolam, qo'rqma. Quyosh charaqlab turganda. Qishloqda yo'q. Chaqmoqqa balo bormi? Topib kel. Yomg'ir tog' ustida. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Bolaligimizda sen topa olmasang, qariyalar men o'zim borib topib kelaman. Yomg'ir yo'q. Oshingdan olib kel. Tulki qizini erga beryapti deyish. Shu ahvolda-ya. Samandar ochiqdalarda unutib ketgandi, a? Yo'q, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kecha kechqurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin suroqchilar kasi ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Bolam, ke singling bilan o'ynagi. Ke. Eh, bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Men senga min nima beraman? Ana, qara. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Televizorni qo'ygin. Bir o'ynab ko'ring. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Voy, o'zim o'rgilay. Yer bilan bitta qilding, nonkor. Ana, ha, yaxshilab o'yna. Ana, akanga qarang. Xudo xayringizni bersin, unaqa demang. O'zim o'rgilay, o'ynashlar. Axir o'z jigar poramiz-ku. Undan ko'ra o'lib qo'yqasam bo'lmasmidi? Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerakdi. Mana, kim adi? Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'izsa mıydı? Opası nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'g'iradi. Oy jon. Men bergan oq singlingizdek bo'lman. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oy jon. E oyi bo'may men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Yaxshilab qani? Ha. Oy jon, musichaga qayoqdan chiqadi? Oy, qayoqdan chiqadi? Lazmi Jamshid ajoyi tomon qilding. Ularni xursandchiligini ko'rsam kasalliklar esdan chiqib ketadi. Maktabda hamma o'quvchilar menga boshqacha qarayotgani sezdim. Asalim mani. Rostdan ham shu davrada o'ynamasam, yana qachon o'ynayman? Qanday kech qilganim? Bir o'zim o'ynayman. Bir xudoga aytdim. Kela qol, birga o'ynaymiz. Asal qizim. Ajoyib. O'zingiz aytgandek, achiq qilmasa va qilgandim. Kechadan beri. Rahmat qizim, rahmat. Yaxshiyam siz bor ekansiz. Nega unaqa deysiz, Ajoyon? Qilishim kerak bo'lgan ish-ku. Ha. Jonim, sen topa olmasang, men o'zim borib topib kelaman. Oshingdan olib kel. Ruxsatnoma menga berib qo'y. Shu ahvolda-ya. Sen nima qildingsan? A? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Ol bolam, qaldiraganiga ishon.
keçe keç kurun. Xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir bo'loq qo'yib qo'ymagan bo'lsa, chiroyni yoqsang bo'lmasmidi? O'ldirib kanalganmi? U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Men, obbo. Men bu yerda nima qilyapsan? Haligi bugün amaklaşı var olmayan şekilde. Tohta, ben oğru basma. Bütün kışlakka bu masanın bir yerden emekli yapsa. Adamlar düşünden başka işi yok mu değilse. Hatın yine aldı ki geliyordun. Yer bilen bir kıldın yoktur. Dedesi. Cüda şarım oldu kızım, o siz gel. Kudu hayrizi versin, onu da demeyin. Ben keyrok yoruma. Ahır öz ciger paramız. Siz bir malol olaverin. Bundan ko'ra o'lib qo'yoqasam bo'lmasmidi? Issiqroq ekan. O'sha yerda biroz turib tursin. Sovib tursin. Xo'p, bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana, sizga ham olib kelgandan keyin birgalashib ichamiz. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'izsamaydi. Men hali opalarga tashlagan singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oy jon, shonani menga olib bera qol. Men bergan oq singlingizdek bo'lmadman. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa siz ishoning. Jon, oyjon, oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'pti. O'zim. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bunam. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ey, to'xta. Ularni ham xabar borga o'xshaydi. Salom. To'xta dedim. Bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Bu yerda nima qilyapsan? Ularga ayon. Uyga kir. Yo'q. To'xta. Kechadan beri. Qishloqda yo'q ekan. Sardorjon bola, oxirgi kecha yo'q. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Oyjon, sen turib qolmasang. Yo'q, o'zim borib topib kelamoqchi. Mashinani olib kel, o'tirib yeyman. Oyi. Keling. Shu ahvolda-ya. Olingda issiqda yeb oling. O'tiring. Nima qildingsan? A? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas solihni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi? A? O'zim o'rgandim. Kechagacha quruq. Xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Samandar akam kelibdilar, oyjon. Ha. Xo'sh. Ish qilib Samandar akamiz uni bir bo'loq qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Yana keldingmi? Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Anov turq sovuq cho'pon. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysa? Yer bilan bitta qilding, nonko'r. Meni ixtiyorim o'zimda emas. Baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Hozir birga deganimizni. Axir o'z jigar poramizni ko'rib qolsa, ikkimizni ham o'ldirishadi. Endi ket. Bundan ko'ra o'lib qo'yqasam bo'lmasmidi? O'sha bugun singlingga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana deding bilan o'zini gaplashib ko'rardim. Yo'q, endi ikki dunyoda ham singlingga hech kim o'xshamaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Ket salom. Oy jon, iltimos ketgin. Men bergan oq singlingizdek bo'lmadman. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa. Necha yildan beri? Jon, oy jon. Oyi bo'lmay, men yo'qmaydi senga. Men o'lib qo'ya qolay. Qishloqdagi mana-man degan qizlar. Meni desin jonim berishadi. Chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? To'g'ri aytasan. Adoy, tamom qilding. Adoy, tamom qilding. O'sha qizlarning yoniga bor. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Nima? Uni sevib qoldingmi? Ularni ham xabar borga o'xshaydi. Kunni qanday kechirganim? Balki bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Buni senga nima daxli bor? Topdingmi? Yo'q, u kechadan beri qishloqda yo'q. Topib kel. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Voy, voy, sen topolmasang. Abloh. Men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Nima yuryapsiz? Abloh. Samandar o'zingmi bor? Nima qilding? Hozir chiqib ket.
Qasiraqi yo'qol. Nima qildingiz? Ho, menga qara, nima seni qorong'ida jinchaldimi? Yo, nimaga hayr yaramas solmaga? Ishingiz bo'lmasa, o'zi biladi. Men to'g'ri, siz to'shakda bu bilgan qandini yeb yurgan. Oy, yo'qol. Nima qildingiz, Samadar aka? Baldirgan bu bolani ham olib ko'zimga ko'rinma. Kechikish ishlar bor edi. Qara gunoh bo'ladi. Qaytarib bor. O'zingiz bilan ko'rmasa, men ishonmasdim. Mana bu yuqlab men kelmasligimni bilib, Atayin sultan cho'loni o'g'li Salohni chaqirib uchrashmoqchi bo'lgan ekan. Nimalar deyapsan, o'ylab gapir. Gunoh bo'ladi. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Deyapsan, Samadar aka. Buni qishlar qo'lidan kelmaydi buni. O'zingni bosdim anda. Meni nomusdan o'ldirding-ku. Hay Samadar. Shunaqa meni sharmanda qilding-ku. Hay bolam, to'xta. Qachondan buyon ko'zimga cho'p tiqib yurganding. Hay o'zingni bos, bu nima qilganing? Kelinim mendan bir qadam nari jilmaydi. Buni qo'lday Samadar aka. O'zingni bos dedim. Oyi. Oyi, o'z ko'zim bilan ko'rdim-ku hammasini. Nimani ko'rding? Nimani ko'rding? Saloh iflos mana buni kutib o'tirgan ekan o'g'il xonida. Bo'lishi mumkin emas buni ya. Bunaqa buzuq ishlar qo'lidan kelmaydi deyman. Oyi, o'z og'zi bilan aytdi. Ruxsoraning yoniga keldim deb. Bo'ladi. O'zingni bosdi. Ko'ra o'lib ketdim bu masjid. Ko'rib qo'ysin qanaqa qiz o'stirganini. Jon bolam, ishingni yig. Hoy bolam, to'xta dedim senga, to'xta. Bunaqa ishlar qo'lidan kelmaydi deyapman. O'g'lini o'g'lidan so'rashing kerak. Yo, sizga ham xabaringiz bormi? Kelmadi. Astagfirullah, bu nima deganing? Yo, to'xta dedim. Aytamanda. Samandar. Opasi nima bo'lsa, singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oy jon. Men bergan oq singizdek bo'lmadim. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning. Ati seni nima bo'ldi? Endi ishbor, aralashma. Yo'qday. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding, adoyi tamom qilding. Buni maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqa chaqirayotganini sezdim. Samandar aka, xudodan qo'rqing. Bolalaringiz o'lasiz bo'lmaydimi? Ular meni bolalarim emas, seres xotinim emassan, chunki bir o'zingdayu, bir xudoga ayon. Yo'q. Samandar aka, to'xtang, shoshmang. Samandar aka. Qishloqdan. Ya, Samandar, tinchlikmi nima gap? Tinchlik, tinchlik. Yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Hozirgi yoshlarga nima bo'lyapti o'zi? Men o'zim borib topib kelaman. Kelin poshsha. Mashinani olib kel. Oyi. Shu ahvolda. Mana, rahmat qizim, baraka toping. Nima qildingiz? Bemalol endi bolalaringiz. Yo, nima qildingiz? Qizim boshqa hech narsa qilmadi. Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas solihni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'lar. Nima deyapti? Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Keliningiz. Kecha kechqurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Ertaga yana kelishadigan bo'lsa, rozilik bilan yo'q bo'libdi. Voy. Dadajon. Xo'sh-xo'sh. O'sha ismi. Ish qilib Samandar akamiz uni bir bola qilib qo'ymagan bo'lsin-da. Roziman. O'ldirib kanalganmi? Axir o'g'lini o'zi yo'q yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Yaxshi yigit. Mana shaharda o'qiyapti. O'qishni bitirib, shaharda qolarmish. Eh, bo'kinam maktabga bora olmayman shekilli. Qolar ekan-da. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Yurgani yaxshi edi, dadajonisi. Odamlarga shundan boshqa ishi yo'qmi deysan? Bolalarimiz qayerda bo'lsa ham baxtli bo'lsa bo'ldi. Yer bilan bitta qildik, ko'r. Voy. Baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Hozir chiqyapman. Axir o'z jigar poramiz-ku. Hozir. Sekinroq. Undan ko'ra o'lib qo'ya qasam bo'lmas. Hozir. Qoching. Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa, singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oy jon, men bergan oq singlingizdek bo'lmadim. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Nima bo'ldi? Jon, oy jon. Oyi, bo'lmang, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Nima bo'ldi o'zi? Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Anglashilmovchilik bo'lgandir. Adoyi tamom qilding. Men o'zlarimni yaxshi bilaman. Tamom qilding. Halol luqma berib boqqanman. Haromga qadam bosishmi? Ular menga boshqa chaqirayotganini sezdim. Boshqa birov bo'lganda ham gapingizga ishongan bo'lardim. Ularni ham xabari bor yo'qmi? Meni uyimga kirib kelishim tasodif emas. Bir o'zimga-yu, bir xudoga yo'q. Qasdan yurganini bilmaydi deb o'ylaysizmi? Juda yaxshi bilardim. Yo'q. Qotiningni oldiga keldim deb o'z og'zi bilan aytdi yaramas. Nima? Topibdi. Rostmi? Shur. Axir yo'q. Shu gap rostmi qizim? Gapir.
Yolgun dede, yolgun. Tuman dede, tuman. Yolgun bulsun salak, çı salak. Yok dede, yok. Oğlum, yedim olsun. Kızı konu yıkmayın. Belki burada boşta gel vardır. Kullas. Yok, ne makasın sen? Beni bunda hatırlıyorum. Zamandır. Zamandır, bola. Zamandır, toplayın bola. Toplayın. Hatırlayın, ben güzelsin bola. Oy, akım uz ağzı bulan. Valdiragan'ı bir işan değil mi? Keçe keç kurun. Xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin so'rsa kas ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Ey sendek qiz o'stirganni. Xo'sh, xo'sh. Ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yo'q bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Padariya. Abba. Eh, bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Bütün kışlakka bir günde avaza tarkaptı. Adamlarga şundan başka işi yok mu deysen? Yer bilen bitti kıldın nankör. Dedesi, bereket ol. Bu da hayrısı bilsin. Ona kıymayın. Ahır oz ciger paramız kum. Bundan kore ki otamlaşan biz. Bundan kore ölüp koyakasın bu mas mıdır? Kendini sağın değil mi değil ben? Ya otamlaşamız. Bu öptü emin. Bugün sinirli İsmet traktörçünü oğludan soğuş geliş kere gidi. Bana kim adı? Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'izsamaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shu da deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon, yo'q oyjon. Men bergan oq singlingizdek bo'lmadim. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. Ey oyi bo'may men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamam kıldın, adoyi tamam kıldın. Bugün hem, maktabda hamma o'quvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularning ham xabari bor yo'qshaydi. Buni qanday kechirgan? Men ochiq eshik, bir xudoga ayon. Topdim. Yo'q, bu kechadan beri qishloqda yo'q ekan. Topdim. Yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Yarim kechasi nima qilib yuribsan? Saloh chaqiring ishim bor. Sen topolmasang. Salom ali yo dag'dag'aga o'tyapsan. Salohda nima ishing bor? Oyton aka juda zarur ishim bor. Chaqirib yuboring iltimos. Saloh o'zimga ham kerak. Nima qildingsan? A? Yo nima qilding? Kechqurun yemasdan ham chiqib ketdi. Agar g'ururing bo'lganda. Qayoqqa desam indamadi. O'sha yaramas saloh. Nima ishing bor edi saloh? Bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi? Yo, dadang kelgani yo'q. Kecha kechqurun. Bor, sen ishga. Otilni ko'chada sudrab ketayotgan o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Bolaga qaramaysizmi? Keyin Sirojning akasi ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Xo'sh, xo'sh. Qayerda tasarruf qilgandir-da u ham. Bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? Yo, dedim-ku. Yo, bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Nima ishing bor saloqda? Obbo. Ey, gapirsang-chi, ey. Ey! Eh, bugün ham maktabga bora olmayman shekilli. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqabdi. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, ko'r. O'zimni oqlayman. Dadasi, baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jiger poramiz-ku. Bundan ko'ra o'lib qo'yaqasam bo'lmasmidi? Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana, kim adi? Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'izsamaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shu da deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon, men bergan oq singlingizdek bo'lmadman. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. Ey oyi, bo'may men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding, adoyi tamom qilding. Bugun ham maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularning ham xabari bor yo'qshaydi. Kunni qanday kechirganim? Bir o'zimga-yu, bir xudoga ayon.
Topdim? Yok, o keçeden beri kışlağda yok eken. Topib ke. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Sen topa olmasang, men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oyi, shu ahvolda-ya. Nima qildingsan? A? Yo, nima qildingsan? Agar zaruring bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kecha kechqurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Siroshning akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Bepichoq so'ydi bu qizni. Xo'sh, xo'sh. Ish qilib Samandar akamiz uni bir bola qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Nima degan odam bo'ldim, onasi. Boshimni ko'tara olmayman, onasi. Dadasi. Butun qishloqqa bir kunda ovoz atadi. Chiqdimda aql ketib. Balki bu hammasi yolg'on. Shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Koshki yolg'on bo'lsa, yer bilan bitta qilding Samandarni bilaman-ku. Uncha munchaga jahli chiqmaydigan aqlli bosir yigit. Unaqa demang. O'z jigar poramiz-ku. Bekorga emasdir. Ey xudo. Bundan ko'ra o'limizda yoqasam bo'maram bu. Rostdan ham bu gaplarni hammasi qishloqqa tarqalgudek bo'lsa. Yo'q. Bugun senga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shu dedi. Hamma bizdan yuz o'giradi. Sen faqat kelinga ehtiyot bo'lsang bas. Menga bergan oqsingizdek bo'lmang. Faqat menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Ana bu yer hech kurr o'zi chiqiz ishoning. Jon ayjon. Oy bo'lmay men o'zini yirtib tashlay. Qo'lib qo'ya qolay. Birovni xotinini yo'ldan urishni ko'rsatib qo'yaman. Qayoqdan chiqadi? A? Qayoqdan chiqadi? Yana o'zim gaplashdim. Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bugun ham qizim shu payt hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotgan deya. Ularni ham xabari borga o'xshaydi. Jahlingiz chiqmasin. Unda qanday kechirganim? Bir o'zimga-yu, bir xudoga yo'q. Bo'larmidi? O'sha ko'zing o'yg'ir sulton cho'loqni o'g'lida sal pal ko'ngli bor edi-da. Nima deyapsan? Nima? Hozir o'sha dangasa qimorvoz kuyoving bo'larmidi? Bo'lsa qayerdan topaman? Hoziroq oldiga boraman. Sen topolmasang, gap tarqalmasdan. Men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oyi. Shu ahvolda-ya. Bo'lmasa, bo'lmasa bosh ko'tara olmay qolamiz. Nima qildingiz? Dadasi, choy ichib ketsangiz bo'ladi. Yo, nima qildingiz? Choy ichib oling, dadasi. Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kecha kechqurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Siroshning akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh, xo'sh. Ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqaldi. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, nonkor. Dadasi, baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Bundan ko'ra o'lib qo'ya qolsam bo'lmasmidi? Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon, men bergan oq singlingizdek bo'lmadim. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. Ey oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bugun ham
Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularning ham xabari borga o'xshaydi. Kunni qanday kech qilganim? Bir o'zimga-yu, bir xudoga ayon. Topdim? Yo'q, bu kechadan beri qishloqda yo'q ekan. Topib ke. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Sen topolmasang, men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oyi, oyi. Shu ahvolda-ya. Nima qildingsan? A? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, topolmadim. O'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganing qishloqdan aylanib chiqdim. Yo'q u. Kecha-kech qurun. Hozir yana uyiga bordi. Ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Hali ham kelmadi. Surosh akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh-xo'sh ish qilib Samandar akamiz uni bir bola qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yo'q bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Mana shu ovqatni issiq deb oling, hali toqqa ketishim kerak. Eh, bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Ketaver. Men seni butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdim. Iltimos. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, nonkor. Dadasi, baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Undan ko'ra o'lib qo'ya qasam bo'lmasmidi? Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyijon, men bergan oq singlingizdek bo'lmadman. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyijon. Ey oyi, bo'lmay, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Hozir borib birortasini tanlab kelaman. Shunda qishib qilib yo'q. Gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Samandar. Adoyi tamom qilding, adoyi tamom qilding. Bugun ham maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ko'p qizlar ichida. Ularni ham xabari borga o'xshaydi. Mana shu ruxsatlarni tanlab olgan. Buni qanday kech qilganim? Bir o'zimga-yu, bir xudoga ayon. Keyin topdim. Xuddi mana shu qizni kelin qilasizlar deb vasiyat qilib ketdi. Qishloqda yo'q ekan. Hatto o'rtog'i bilan kelishib ham qo'ygan. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Mana men endi ishimni tashlab olmasang, shaharga soliqni qidirib borishim kerakmi? Kelaman. Ikkita yordamchi shuncha qo'yni eplolmaydi, oyi. Shu ahvolda. Xudoyim, xudoyim. Sendan farzand so'rabman-ku. Yo, nima qilding? Menga aql farosat so'rashni. Agar g'ururing bo'lganda, yakka yolg'iz. O'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'lsa. Menga yana yetmaganda, yana qaytarib olib kelaymi? Bilan aytdi. Miyangni ishlat. Ishondingmi? Ye. Kecha-kech qurun. Dadang ko'chada sudrab ketayotgan o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Surosh akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menga qara o'g'lim. Menimcha, xo'sh-xo'sh ish qilib Samandar akamiz uni bir bola qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yo'q bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Bolalaringni chirqiratib qo'y. Obbo. Avval yaxshilab tekshir. Tekshirishni hojati ham yo'q, chunki ruxsora pokdomon ayol. Uni qo'lida bunaqangi buzuqlik kelmaydi. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqat. Oyi, oyi, nimalar deyapsiz, oyi? Odamlarga shundan boshqa nima qilay? Nima qilay? Nima qilay? Esingni yig'ib deyapman. Yer bilan qilding, nonkor. Oyi! Ha? Dadasi, baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Undan ko'ra o'lib qo'ya qasam bo'lmasmidi? Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyijon, men bergan oq singlingizdek bo'lmadman. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyijon. Ey oyi, bo'lmay, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay.
Bu masa şunca gep kayoktan çıkadı ha? Kayoktan çıkadı. Adoyu tamam kıldın. Adoyu tamam kıldın. Bu günüm. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularning ham xabari borga o'xshaydi. Buni qanday kech qilganim? Bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Topdingmi? Yo'q, u kechadan beri qishloqda yo'q ekan. Topibki. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Sen topolmasang men o'zim borib chopib kelaman. Ichimni ko'rishginam kelmaydi, nima gap? Oyi. Shu ahvolda. Sultan. Hozir mavrida emas. Keyinroq gaplashaylik. Nima qildingsan? Ha? Kecha yo'q, nima qildingsan? Kuyoving keluvdi. Agar o'g'limni qidirib kelgan ekan. O'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, aylantirmasdan o'zoqchi bilan gapir. Valdiraganiga qidirib yurgan ekan o'g'limni. Sen bilan eski qaldirdan bo'lsak, to'g'rimi? Turib ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Nima gap? Meni qara. Akasi ham taktiki bilan o'g'libdi. Otdan tushsa ham, egardan tushmasa ekanda. Ish qilib Samandar akamiz uni. Nima gap o'zi? Bir buloq qilib qo'ymagan bo'lsa-da. Kuyovim uyini buzib ketdi. U yoq bu yoqqa tashlab ketdi. Gapiga qaraganda, meni qizim bilan uchrashib yurar ekan. Kuyovim kecha qizim bilan bolalarini uyimga tashlab ketdi. Eh, bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. O'g'lingni gapir rost bo'lsa, mard bo'lsa, ana butun qizimni uyinga olib ketsin. Tushundingmi? Yo'limdan qoch. Odamlarga maktabga kech qolyapman. Yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, donkor. Dedesi, baraka topin. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Bundan ko'ra o'lib qo'yoqasam bo'lmasmidi? Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shu da deb hamma bizdan yuz o'giradi. Samad aka, to'rtasi ko'rinmayapti. Samad aka kelsalar indama. O'zim to'g'ri kelaman. Xo'p. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Kech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. Ey oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Men eshityapsizmi? Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamam qilding. Adoyi tamam qilding. Bugun ham ovozing yaxshi kelmayapti. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularning ham xabari borga o'xshaydi. Kunni qanday kech qilganim? Bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Ey, boring. Qishlog'imizda sizga antennani qayerdan topaman? Yo'q. O'zi shunda ham tomni ustidaman-ku. Qishloqda yo'q. Yiqilib tushsam, biror yerim mayib bo'ladi. Zo'r bo'lardi-da. Nima? Yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Yiqilib oyog'im sinsa yaxshi bo'larmidi? Sen topolmasan. Alo. Men o'zim kelmayapti. Mashinan olib. Endichi, endi eshitildimi? Ha, mana, endi eshitildi. Ha, oyog'ing? Nega oyog'ing sinarkan? Bilmasam, yaxshi bo'lar dedingiz. Ha, zo'r bo'lardi. Shunda quchog'imga tushardi, qo'yardi. O'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'lardi. O'zi, shundoq. Axir o'zingiz bilan aytaver, nima bo'ldi? Valdiraganiga ishondingmi? Hech narsa, nima bo'pti? Kecha kechqurun. Ha, xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Opam. Menimcha. Opamni nima qilasiz? Xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir buloq qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib ketmagan bo'lsin-da. U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Hoppa. Ha, pochcham bilan urushib qolishibdi. Axir oilada bo'lmaydi-ku. Bora olmayman shekilli. Yo'q, asal. Bunaqa narsa meni oilamda bo'lishini xohlamayman. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Ha, mayli. Hozir boshlanadi. Keyroq gaplashamiz. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, nonkor. Moynaka, baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Bundan ko'ra o'lib qo'yoqasam bo'lmasmidi? Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shu da deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon,
Men bergan oq singizdek pokman. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. E oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding, adoyi tamom qilding. Bugun ham maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularning ham xabari bor yo'qshaydi. Tunni qanday kech qilganim bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Topdim? Yo'q, u kechadan beri qishloqda yo'q ekan. Topib kel. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Sen topolmasang, men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oy, shu ahvolda-ya? Nima qildingsan? A? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'lar. Oy, axir o'z og'zi bilan aytdi. Baldiraganiga ishondingmi, a? Kechagacha qurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktigi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh-xo'sh ish qilib Samandar akamiz uni bir bola qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yo'q bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. 6-5. Bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Eshitdilaringmi? Samandar nima ish qo'yganini? Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Sulton cho'loni o'g'li bilan ushlayapti. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, nomkor. O'zi kelyapti. Dadasi, baraka top. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigarqoramiz-ku. Keling, keling, tinchlikmi? Sulton o'g'lini ko'rmadinglarmi? Uni so'yib qo'ysam bo'lmasmidi? Qani, bunday o'tiring. Choydan bering. Mayli, mayli. Ol, ol. Menga qara. Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon, kuyoving kelganmidi? Men bergan oqsingizdek bo'lmadman. Bu ko'p nobotlardan xabari bor edi-ku. Lekin yarim kechasi birovni eshitib quloqdan yo'qotganligini bilmagan ekan. Bo'lmay, men o'lay. Men o'lib qolaman. Baqir chaqib eshitirsa nima bo'pti? Bo'lmasa, qayoqdan chiqadi? Qayoqdan chiqadi? Shoshma, shoshma, shoshma. Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Hazillashdim. Nima? Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Qayoqqa ketyapsan? Ularning ham xabari bor yo'qshaydi. Aytmadimmi? Bunga qanday kech qilganim? Bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Ha, gaplaring rost ekan. Topdingmi? Yo'q. U kechadan beri qishloqda yo'q ekan. O, Zokir. O, Zokir. O, ana va to'rtta qo'yishlarnikimi? Ha, bizniki. Meni podamdan ajratib olinglar. Bor, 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 ana topilibdi. Mana-mana ketyapti. Bor, top kelaman. Mashinani olib kel. Oyi. Shu ahvolda-ya? Chiq. Nima qildingsan? Chiq. A? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, qore, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kechagacha qurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktigi bilan yo'q bo'libdi. Yo'qroq. Mazan yo'q. Xo'sh-xo'sh ish qilib Samandar akamiz uni uyda biror gap bo'lgan qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? U yo'q bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Uyda nima gap bo'ladi? Yo'q, o'zim shunchaki so'radim-da. Yosh bola degani bora olmayman shekilli. Hamma yoqqa burnini suqa vermaydi, tushundingmi? Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Haligi anu qo'ylardan narigilariga qarab haydalikmi degandim. Yer bilan bitta qilding, nomkor. Sizni kelishingizni kutib turgandik-da. Ana Yos ham kelyapti. Baraka toping. Tushlik qilamiz. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigarporamiz-ku. Zarur ishlarim bor. Darslarimiz ham qolib ketyapti, Samandar aka. O'lib qo'ya qolsam bo'lmasmidi? Salom. Shunaqa bo'lsa.
Maktabga ham, uylaringa ham o'zim aytib qo'yaman. Bugun singlingga Ismat traktorchining o'g'lidan sovchi kelish kerak. Mayli, yaxshi boring Samandar aka. Kelmadi. Bizdan xavotir olmang. Endi ikki dunyoda ham singlingga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa, singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oy jon. Men bergan oq singlingizdek pokman. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. Oyi bo'lmay, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Qishloqda du-du gap tarqalgan. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi? Kecha Samandar akamiz bekorga uyga oshiqib ketmagan ekanda. Adoyi tamom qilding. Adoy. Sirochni akasi bor-ku. Salom. Buni ham. O'sha bilan xotinini ushlab olibdi. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Sizga kim aytdi buni? Ularni ham xabar borga o'xshaydi. Yana kelib qolsa. Buni qanday kech qilganim? O'ziga aytib yurmagan tag'in. Bir xudoga ayon. Jinni bo'pmanmi? Bu yaxshi gap emas. Yo'q. Bizning qishloqda bunaqa voqea bo'lishi mumkin emas. Ey, Dilshot aytdi. Kecha-kech qurun, xotinini ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Sirochni akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Sen topa olmasang, menimcha o'zim borib topib kelaman. Ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsa-da, o'ldirib kanalganmi? Uyoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsa-da. Yo, nima qildisan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oy, butun qishloqqa bir ovoza tarqatdi. Valdiraganiga ishondingmi? Odamlarga shundan boshqa ish yo'q. Xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Yer bilan bitta qilding, taktiki bilan yo'q bo'libdi. Dedisi. Xo'sh. Ish qilib Samandarakamiz uni unaqa demay qo'ymagan bo'lsa-da. O'z jigar qoramiz-ku. U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsa-da. Undan ko'ra o'lib qo'yoqasam bo'lmasmidi? Eh, bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Bugun singlingga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana, kelmadi. Odamlarga shundan boshqa ish yo'q. Endi ikki dunyoda ham singlingga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa, singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oy jon, ketaving. Xudo xayringizni bergan oq singlingizdek pokman. Axir menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oy jon. Qo'yqasam bo'lmas. Men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi? A, bugun singlingga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Tamom qilding. Tamom qilding. Endi ikki dunyoda ham singlingga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa, singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Kimni qanday kech qilganim? Bir o'zimga-yu. Men bergan xudoga ayon. Menga erimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Bu kechadan beri. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. Oyi bo'lmay, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bu qayerdan topaman? Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi? Qayoqdan chiqadi? O'zim borib topib kelaman. Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bugun ham. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Yo, nima qildingiz? Ularni ham xabar borga o'xshaydi. Agar g'ururing bo'lganda, qanday kech qilganim? O'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Topib kel. Shuncha yil birga yashab, qo'yingdagi kimligini bilmading. Ha, Avsar bolaman. Sen topa olmasang, men bu ishni sensiz ham hal qilaman, keling. Oyi, qo'ying. Oshdan olib kel. Oyi, o'zim. Shu ahvolda-ya. Nima qildingsan? Unda tezda borgingda topib olib kel bu yerga. Yo, nima qildingsan? U bilan o'zim gaplashaman. Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Qaytayotganingda xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Sirochni akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh. Ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsa-da, o'ldirib kanalganmi, u yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsa-da. Obbo. Bugun ham maktabga bora olmayman. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, donkor. Dedesin, bereket obin, Xudo xayringizni bersin, unaqa demang.
Axir o'z jigar poramiz ku. Undan ko'ra o'lib qo'ya qasam bo'lmasmidi? Bugun singlingga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlingga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa, singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon, men bergan oq singlingizdek bo'lmadim. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. E oyi bo'lmay, men o'lay, men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding, adoyi tamom qilding. Bugunam maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularni ham xabari borga o'xshaydi. Kimni qanday kech qilganim bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Topdim. Yo'q, kechadan beri qishloqda yo'q. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Sen topolmasang, men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oyi, shu ahvolda-ya? Nima qildingsan? A? Yo'q, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kecha kechqurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Surosh akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir bo'loq qilib qo'ymagan bo'lsin-da, o'ldirib kanalganmi, u yo bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Hoppa. Eh, bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqabdi. Yer bilan bitta qilding, nonko'r. Dadasi, baraka toping. Xudo xayringizni bersin, unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Nega bunday qilding, ruxsat? O'lib qo'ya qasam bo'lmasmidi? Undan ko'ra o'ldirib ketsang, yuragimga pichoq sanksang bo'lmasmidi, ruxsat? Bugun Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlingga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa, singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon. Ko'yini ham ayamayman. Men bergan oq singlingizdek. Ko'yini ham chavaqlayman. Menga erimdan boshqa. Ko'yini ham o'ldiraman. O'ldiraman. Siz ishoning, jon oyjon. E oyi bo'lmay, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Biz gunohligimizni adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bugun ham maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularni ham xabari borga o'xshaydi. Kunni qanday kech qilganim bir o'zimga-yu, bir Xudoga ayon. Topdingmi? Yo'q, kechadan beri qishloqda yo'q ekan. To'g'ri. Seninga qarab tur. Men hozir bo'lsa qayerdan topaman? Sen topolmasang, men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oyi, shu ahvolda-ya? Nima qildingsan? Yura qol. A? Yo'q, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kecha kechqurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Surosh akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Xo'sh kelibsiz. Menimcha, xo'sh. Ish qilib Samandar akamiz uni bir bola qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalganmi? Yo'q, bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Men to'g'ri tushunaman. Vijdoning bormi? Or nomus bormi senda? Chaqir.
Eh, bugün amaktaki baronluğuna çıkıyor. Yarım gitme gendi. Suyum gemlik ilep kivaldayım mı? Menge karar. Bütün kışlakka bir günde avaza tarkat. Uyuştur bakın, hop mu? Bunu bana degen bu akıl degenler sana bu nasıl şemişler tutkur. Yine ne doğru için yap sen de ne bu? Yer bilen bitti kızı. Senin ahırı menin yatken. Çakır dedim. Yer iyini çakır. Hayır, kelen de. Hayır, kelen de. Hayır, kelen de. Koy bakın. Bu ne maşarmandalik ya? Bu ne maşarmandalik? Oğlum bir çoranı yoldan urum. Hana bayram kıldık. Şilakta boş kutarı yürü almayı dükkan kıldık. Bana oğlum bir çora üç günden beri doğanlara yürüyecek. Cimbalsın. Kayırlarda yürüp bir kenar. Gelin gelin gelin. Kim adı? Yine iki dünyada hem sininki keç kılmamışsın. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ha, uyalmay ketma, kelgan. Uni ham xabari bor o'xshaydi. Kunni qanday kechqiganim? Bir o'zimga-yu, bir xudoga ayon. G'iromlik qilmasdan o'ynay. Kim g'iromlik qilyapti, kim? Yo'q, u kechadi. Qartani yaxshilab kelmagandan keyin g'irom bo'ladi. Boshqatdan boshla. Ishonmasalaring boshqatdan suzaman. Axir yo'q bo'lsa. Asoljon aka. Siz ham o'ynaysizmi, tarqatingmi? Siz ham qo'shilasizmi? 10,000'dan başlayayım. Uzun barı top gelemez. Başıyla af git. Oy. Şu akbal diye. Ne makıldıysa? Kortadan başlayalım. Menge karagin tütün içip gitmesin yana. Eğer gururuyum bu gene. Kanak adam senler uza. Şuakhanan hem haram kuvvetlerin yu. Hatının bilen yüzleşti. Şu narsalarını başka cayda oynasalarını bulmaydı mı? Uzu ağzı bile aitti. Kamarhana bak gittik o çakhanı. Keçi keç kurun. Xotinni ko'chada sudrab ketayotgan o'z ko'zi bilan ko'rib, halol haromni o'rgatadigan bo'lib qoldingiz. Domla tugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha. Avval xo'sh, ish qilsam nasihatingizni oiladan boshlang. Qo'ymagan bo'lsin-da. Siz avval qizingizni eplab oling, xo'pmi? Nima? Nima deding? Ho, Domla. Hayvon. Qizimda bitta qiz bor, Domla. O'g'raman hayvon. Qaraq, tekinxor. Qizim bilan nima ishing bor? Adamla o'zi boshingda nima nima aloqasi bor? Eshityapsanmi qizim, nima aloqasi bor? Qosim bilan o'ynayapchak qildingiz-da. Yer bilan bitta qilding, nonko'r. Hech qanday qabihlikdan qaytmaydi. Butun qishloq titraydi unda. Hali ham. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Tinch qo'ylaring. Undan ko'ra o'lib qo'ya qasam bo'lmasmidi? Bugün singlinge İsmat traktörçünü oğludan soğuş geliş gerekti. Bana kim adı? Endi iki dünyada hem singlinge hiç kim oğuzsa mıydı? Opası nima bosa singlisi hem şurada deyip hamma bizden yüz oğuradı. Ay John, men bergen oğuz dingizdek bakman. Menge yerimden başka insanı kolu tekken emas. Hiç bulmasın, siz işareyin. Can, ay can. Oyu bulmayı men ulay, men ulup koya kolay. Bulmasın şunca gef kayoğdan çıkadı, ah. Kayoğdan çıkadı. Adayı tamam kıldın, adayı tamam kıldın. Bugün hem, maktabda hamma o'qituvchilar menge başka chaqirayotganini sezdim. Ularning ham xabari bor o'xshaydi. Kunni qanday kechqirganim, bir o'zimga-yu, bir xudoga ayon. Topdim. Yo'q, bu kechadan beri qishloqda yo'q ekan. Topib kel. Qani bo'lsa yurib. Yo'q bo'lsa qayerda topaman. Sen topolmasang, men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oyi. Shu ahvolda-ya. Nima qildingsan? A? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda ertalab yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'lardi. Xotiniga ket, bu yerda men yashayman debdi. Valdiraganing ishondingmi? Butun qishloq xotin-qizlari shu haqda gapirishyapti. Xotinni ko'chada sudrab ketayotgan o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin men saloqnikiga ketding, kursin seni. Ismini eshitib yugurib chiqdingmi, a? Xo'sh, uyatsiz, sharmanda. Mandarakamiz uni
Bir bulaklık koymakken bulsun da. O sizi okulamaya koyup. Öldürüp kenarken mi? Yemek'e borgen izi. Yok yok, taşlap gitmekken bulsun da. Siz dedim. Siz dedim, kumayınken benden vazgeçti. Ailesindekiler bunda yengil tek ayolun sinirlisini gelin kılmayımız deyip durup olgenmiş. Menden de makasiniz var idi abba. Bütün kışlakka bir günde avaza kalkaptı. Can sinim. Beni geçir. Adamlarga şundan başka bir şey olmadı. Ben seni öyle gelin de gemasman. Yer bilen bitti kıldın nankör. Beni geçir. Eğer... Eğer o şey son seni Rostam'dan sevse... Ona hayırlısı versin. Ona kı demeyin. Beni de... Ahır oz diger paramız ko. Senden hiç köyüz oldurmaydı. Bariğe. Ondan kora olup koyakka sen bulmaz mıydı? Bugün sinlinge İsmat traktörçünün oğludan soğuş geliş gerekti. Bana kim adı? Şimdi iki dünyada hem sinlinge hiç kim oğulsa mıydı? Opası nıma bosa sinlisi hem şu da deyip hamma bizden yüz okuradı. Ay can. Men bergen oğuz dengizdek bakman. Menge erimden başka insanı kolu tekken emas. Hiç bulması siz iş olayın. Can ay can. Oyu bulmayı men olay. Men olup koya kolay. Bu masa şunca gep kayoğdan çıkadı ha? Kayoğdan çıkadı. Men o seyben değil. Adayı tamam kıldın. Adayı tamam kıldın. Men de geç kendi günahım yok. Maktapta hamma uhtucular menge başka çakar etkeni sesle. O seyben bilesen yok Tengirim. Ulan hem haber bor yok şeydi. Oy iç. Bunda kendi keç kıyanım. Bir özüm geyi yok. Bir hudaya yok. Men de geçireyim. Yok. Bu keçeden beri. Ruhsar. Şu yok eken. Ruhsar. Ağır yok olsa kayırdan topamam. Aycan. Sen misin kızım? Bu yerden ne kılıyorsun? Men özüm barı kap kelemem. Mallarga. Maşinan ap ke. Kaşek bergeni çıkkandı. Şu akbap ya. Koy kızım iyi. İsin joyda mı? Ayarım kincesi mallarga kaşek veriş senge koptu mu? Yo ne kılıyorsun? Eğer gururuyum bu gende. O şey yaramaz sağlıkını boynudan boğup bana bir yürüge alıp gelip. Hatının bilen yüzleştirgen bolardın. Oye. Ahır oz ağzı bilen aitti. Valdiregen bir şan değil mi? Yemde kızın görmedi kızım. Keçi keç kuru. Can bola. Hatınlı koçuda sudurap ketiyotken uz kuzu bile kalıptı. Ayesin uzini bırnıma koysayın bizge duma boladı kızım. Kuzu yok bulupti. Uzum or gileysin. Hoş hoş. Can bola. İş kılıp zamandarakamız onu bir bulaklık koymakken bulsun da. Öldürüp kenargamı. Toyup gettim. Uyab yokka taşlap ketmeden bulsun da. Toyup gettim hammasıdan. Abba. Nege? Nege hiç kim menge iş olmaydı o can. Bugün amaçlarım var. Şu işini kılsın, şunu kılsın. Bütün kışlakka bir günde avaza kalkarttı. Yeni fakirgimge adamlar iş anadı diye böyleysen mi kızım? Adamlarga şundan başka işi olmadıysa. Bir ay bu var iken ki işine kaboptu değişmeydi mi? Yer bilen bitti kıldın yonkör. Yer bilen otayını yüzümüzünü bir umurge yerge karatı dedi sen kul kızım. Bariket opi. Çoğu hayrizi versin. Ona kıldın ay. Hayrını geçirin. Ahır oz ciger faranız ku. Canım bolam. Ondan kuru olup koyakka sen bulmaz mıydı? Bugün sinlinge İsmat traktörçünün oğludan soğuş geliş gerekti. Bana kim adı? Şimdi iki dünyada hem sinlinge hiç kim oğuzsa mıydı? Opası nıma bosa sinlisi hem şu da deyip hamma bizden yüz okuradı. Ay can. Men bergen oğuz dengizdek bakman. Menge erimden başka insanı kolu tekken emas. Hiç bulması siz iş olayın. Can ay can. Oyu bulmayı men olay. Men olup koya kolay. Bulması şu çeke kayoğdan çıkadı. Kayoğdan çıkadı. Adayı tamam kıldın. Adayı tamam kıldın. Alo. Maktapta hamma uhtucular menge başka çakar etkeni sezdi. Saloh. Ulan hem haber bor yok şeydi. Kınına kan de keç kıyanım. Bir özüm geyi yok. Bir hudaya yok. Otadımı cöy namazgı otkarsam kurup geçişin. Dediğim ha? Yok. Bu keçeden beri. Belki yana bir or hafta kütarsız. Tabii ki. Bizlerge hangi omu korsattım deyip kursam bolu bir ürüstem mi? Yok olsa kayırdan topama. Ayetken çe. Oğlayın bizi iki de. Oyna bu tırptı. Ben özüm var. Ata aneyin. Ata aneyin. Burası kıdırıp yürüşkendir ha? Şu an kaldı ya. Oğlunu şunun hakkında darazeyin tekge taşlayıp getirmez. Ne makıldıysa? Alıp ki. Ha? Aks kaldı. Bile sana ne mi buluşun? Oğlum. Oğlum sağ mı? Hazır ki. Bu yaramaz sağlıklı boynudan boğup bana bir yürüge alıp gelip. Hatını bile yüzleştirgen bolu. Fakat kadrımız geçeyim bu. Uzaksı bile aitti.
Aka, yani iki hafta muhlet verin. Albatta topamın. Geç kuru. Topa sende. Kadınlı koca da sudurap getirdiler. Öz kuzu bile görüptü. Kiyin. Sıroşlar kez kan taktiği bile yok görüptü. Bu sefer nayrengin otmaydı. Geç korsayın o zihinden kuru. İşkırıp samandarakamız onu. Bir bola kılıp koymakam bulsun da. Öldürüp kenargamı. Yok yok. Gündüm o beni bakılardı. Oho. Bugün maktabga bora olmayman shekilli. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqaldi. Odamlarga shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Yer bilan bitta qilding, nonkor. Nima qilay? Nima? Baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Tirik yetim bo'lib qoldi. Bundan ko'ra o'lib qo'ya qasam bo'lmasmidi? Ishondigan deyish. Mati yomon narsa qizim. Bugun singlinga Ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon, men bergan oq singizdek bo'lmadman. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Kech bo'lmasa, siz ishoning. Jon oyjon, ey oyi bo'lmay, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi? Qayoqdan chiqadi? Bo'lmasa yo'q, bo'lmasa uyda o'tiraman. Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Mayli, yaxshi bor, jiya. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularni ham xabar bor yo'qshaydi. Bunga qanday kech kelgani? Nima ishlar qilib? Bir o'zimga yu, bir Xudoga yu. Ularga boshqa odam qurib qolganmidi? Ha? Kelib-kelib bechora cho'ponni xotiniga o'xshasanmi? A butun qishloq arni uyidek to'zib ketdi. Yo'q bo'lsa qayerdan otasinikiga tashab ketdi. Ha, jiyan, qani endi sen ham bir shunaqa savolasoq odam bo'larmiding? Mashinani olib kel. Oy. Aytmoy. Shu ahvolda. Ana bu ishni bajarib kelgan, xo'pmi? Nima qildingsan? Ha? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas solihni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oy, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishonmaysan-ku? Kecha-kech qurun, xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin suroqchilar kasi ham taktigi bilan yo'q bo'libdi. Xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir bola qilib qo'ymagan bo'lsin-da, o'ldirib kanalgami, u yoq yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Hoppa! Nasiba! Ha, dadasi. Eh, bugun ham maktabda. Nasiba! Ha, dadasi. Hozir. Oy. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Qani. Qani anavi qizing. Odamlarga shundan boshqa nima deysan? Nim talab tashlayman. Dadasi, o'zingizni bosing. O'zingizni bosing, dadasi. O'zimizni qizimiz-ku axir. Meni unaqa qizim yo'q. Meni qizim yo'q. Demang. Axir o'z yer poramiz. Ko'zimga ko'rinmasin. O'zingizni bo'lmasin. Bo'lmasin. Qo'ygasan bo'lmasmidi? Qo'shnilar eshitsa nima deydi? Nima degan odam bo'lamiz, dadasi? Nima desa deb bo'ldi. Bugun singlinga ismat. Bosh ko'tara olmay qoldim bu qishloqda. Mana edi. Kelmadi. Ketsin. Endi ketsin. Singlinga hech kim. Uyimni harom qilmasin. Ketsin. Siz ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Ketaman dadajon. Ketaman. Men bergan oq singizdek o'zim ham shu qarorga kelgan. Yerimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Yana. Kech bo'lmasa. Mana o'zim shuni bilan uchrash oychim. Ey oyi bo'lmay men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Ulardan ham naf yo'q ko'rinadi. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi? Qayoqdan chiqadi? Meni qarg'amanglar. Tamom qilding. Adoy hech qanday gunoh ish qilganim yo'q. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Jon qizim. Ularni ham xabar bor yo'qshaydi. Qayoqqa borasan? Jon bo'lib. Ketmoqchi ekan. O'zimga bilan to'smang. Xudoga aytaversan. Men mana shu qizni deb. Maktabda boshimni ko'tara olmay qoldim. Tushunyapsizmi oyjon? Tushunyapsizmi? Men maktabda bo'shash haqida ariza yozib keldim. Yo'qotsan. O'zimga ko'rinma. Turmasin bu uyda, oyi. Iko. Oyi, adam bo'lar ekan. Haydar ekan qizchiga. Oyi. Shu ahvolda.
Nima qildi? Qizim. Ha? Ketma, qizim. Agar g'ururing bo'lganda. Qizim. O'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kecha kechqurun xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshni akasi qattiqligi bilan yo'q bo'libdi. Saloqni olib kelmadingmi? Menimcha. Oyi, ish qilib Samandar akamiz uni qanaqa qilib chiqdingiz? Bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. İçim yonyapti bola, içim. U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Shu yoshimga kelib sharmanda bo'laman deb o'ylamagan edim. Bunday tinchgina o'lishga ham qo'ymayapsizlar-ku. Oy, keling, joyingizga borib qo'ying. Kerak emas. Kerak emas. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Boradigan joyimni o'zim yaxshi bilaman. Shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Lekin seni o'ylayapman, o'g'lim. Yer bilan bitta qilding. Avtohalokat sabab bo'lib 2 oydan beri to'shakka mixlanib yotibman. Baraka toping. Butun og'irlik Ruxsorani zimmasida. Axir uni boshingga ko'tarib yurish o'rniga gapirayotgan gapingni qara. Bundan ko'ra o'lib qolasan. Qachongacha o'pkangni qo'ltiqlab bu yoqdan bu yoqqa yugurasan, a? Ikkita bolani otasi bo'lsang, bugun singlinga ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelishi kerak. O'ylab ish qil. Mana, kemadir. Bor. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Dur. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hammasi. Agar uyida bo'lmasa poyla o'tir. Oyjon. Men bergan oq singlingizdek bo'lmasin. Menga yerimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Odam yo'q. Hech bo'lmasa siz ishoning. Jon, oyjon. E, oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Kechirasiz. Shahargacha tashlab qo'ya olmaysizmi? Qayoqqa boshqa haydovchi top. Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bugun ham maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqa chaqirayotganini sezdim. Ularning ham xabari borga o'xshaydi. Tunni qanday kechirganim bir o'zimga yo'q, bir Xudoga ayon. Topdingmi? Yo'q, bu kechadan beri qishloqda yo'q ekan. Axir yo'q bo'lsa qayerdan topaman? Sen topolmasin. Bo'lam. Men o'zim borib topkelaman. Bu dunyoda. Oyi, shu ahvolda. Faqat senga kerak bo'lib qoldim. Nima qildingsan? A? Yo, nima qildingsan? Agar u ham bo'lsa, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi, a? Kecha kechqurun, xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshni akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Hech kim meni. Xo'sh, xo'sh. Meni ham maylimiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. Senlar nima o'ylamadi? O'ldirib kanalganmi? U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Senlarni tirik yetim bo'lib qolyapti-ku. Demadi. Bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqaldi. Mendan. Odam o'g'irmagan. Boshqa ish yo'qmi deysan? Faqat yer bilan senlar qoldinglar. Dadasi, baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'zimizga foramiz-ku. Hali hech narsani tushunmaysizlar-da. Bundan ko'ra o'lib qo'ya qolsam bo'lmasdi. Chingan kuningiz esa. Yuzingizni burasizlar. Bugun singlinga ismat traktorchini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana, kemadi. O'shanda bolam ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oyjon. Nima qilaman endi? Sizdek bo'lmadman. Menga yerimdan boshqa insonning qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa siz ishoning. Jon, oyjon. E, oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bugun ham maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqa chaqirayotganini sezdim. Ularning ham xabari borga o'xshaydi. Qojakbir, qanday kechirganim? Buyinga aytib qo'y. Bugun kechroq kelaman, xavotir olmasin. Xo'p. Assalomu alaykum, Bahrom amaka. Va alaykum assalom. Yo'q, u kechadan beri bemahalda nima qilyapsan ekan? Oyim jo'natdilar. Bahrom amakini olib keldilar. Zarur ishlari bor ekan. Bugun bora olmayman. Topaman.
İşlerim kop korktursan ku. Eğer baklama mekini apge mesen, uyge kirmeyim ben de ostanada turu bakarlar. Maşinen apge. Oy. Bopte. Şu akbal diye. Babasam, arkamda. İşi bitirip varamız. Ne makıldıysan? Ha? Yo, ne makıldıysan? Eğer gururuyum bugün de, o şey yaramaz sağlıkını boynudan boğup, bana bir yürüge alıp gelip, hatının bile yüzleştirgen bulardı. Oy, akıl uz ağzı bile aitti. Valdıraganiga ishondingmi, ha? Kecha-kech qurun, xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin suroqchilarkasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da, o'ldirib kanalganmi, u yo'q-yo'qqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Men Salohman. Obbo. Ha, keldingmi? Bütün kışlakta bir günde ağrı yetin Valentek ha? Hayır. Adamlarga şundan başka iş yok. Arka indi dümün yok mu? Yer bilen bitti kıldın nankör. Dedesi, bereket obi. Huda hayrizi birsin, ona kıdemey. Ahı öz ciger paramız ku. Kamasını ap geldin mi? Ha, ap geldim. Bundan kuru ölüp koyakasın bu mas mıdı? Hevkeme. Bugün sinlinge İsmet traktörçünün oğludan soğuş geliş gerekti. Ne bakılar değiliz asabımızı. Kim adı? Şimdi iki dünyada hem sinlinge hiç kim ağızlamaydı. Opası nıma bozu sinlisiyem şu da deyip hamamızdan yüz okuradı. Ay can. İşkılık hamasın. Yemergen ağız dengizdeyik bakman. Menge erimden başka insanı kolu tekken emez. Hiç bulmasın. Sana kurayım. Can ay can. Ayı bulmayı men olay. Men olup koya kolay. Oğlumunu kuruşum ki. Bu masa şu cegep kayoğdan çıkadı ah. Kayoğdan çıkadı. Adayı tamam kıldın. Adayı tamam kıldın. Bugün hem. Mırza, loyunu ap geldi. Maktabda hemen uktucular menge başka çakar. Basılken ap ki. Ulan hem haber bor yok şeydi. Kumna kandek işgiyanım. Hazır ap gelsin. Bir hudoga yo'q. Astodil qidirsang, mana topib kelar ekansan-ku. Yo'q, u kechadan beri. Yigitni guli. Topib ke. Kasbingizni o'zgartirganingizni bilmabman. Tushunmadim. Oldin men sizni sen topolmasang. Qimorvoz deb bilardim. Men o'zim borib topib kelaman. Mashinani olib kel. Oy. Endi odam o'g'irlashga ham o'tdingizmi? Tilingni tiy. Sen o'zingni hamadan qilding deb o'yladingmi? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda ko'rdingmi? O'sha yaramas sog'liqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kel. O'z qo'ling bilan olib kelib berding. Yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi? Kecha-kech qurun, xotinni ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin suroqchilarkasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da, o'ldirib kanalganmi? U yo'q bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Bugun ham maktabga bora olmayman shekilli. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqatdi. Dada! O'g'lim, to'xta. Undan boshqa ish yo'qmi deysan? Mirza, pullisana. Yer bilan bitta qilding, nonko. Dada! Dadasi, baraka toping. Xudo xayrizi bersin, unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Hammasi joyida. Bundan ko'ra o'lib qo'yqasam bo'lmasmidi? Bolam, sog'-salomatmisan? Yaxshimisan? Dada, siz ham qolib qoldingiz. Bugun sizga ismat traktorchining o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Men sizni rosa qildim. Endi ikki dunyoda ham singlingga hech kim og'iz solmaydi. Bizi erkeğimiz. Opası nima bo'lsa singlisi ham shu da deb hammamizdan yuz o'giradi. İkita odam bu tomonga. İkita odam u tomonga. Qolganlar esa men bilan birga. Yerimda boshqa insonni qo'li tekkan. Qarang, yana bitta amaki. Hech bo'lmasa, siz ishoning. Jon oyjon. Harom. Yo'q bo'may men o'lay. Sen erkak desam, hali shunaqa kazyolmisan? O'zing erkakmisan? Agar erkak bo'lganingda bolam o'g'irlamagan bo'larding. Seni pulingni bir amalla top berardi. Ikkalasini ham yo'q qillaring. Dur. Mana sekirroq. Yo'q. Birinchi ketdi. Ikkinchi ketdi. Men xabari bor yo'q edi. Uchinchi ketdi. Kechirganim. Bir o'zimga yo'q. Bir xudoga yo'q.
Topdim. Yok, bu keçeden beri. Çılak. Hoş. Topup ki. Kursan mısın? Rahmat. Yok olsa kayırdan topama. Ana bo'ldi. Qolgan ishimni markazda tugatamiz. Amaki, uyingizga olib borib qo'yamiz. Qani yuring. Shu ahvolda. Yo'q o'g'lim. Yana bitta ishim bor. Nima qildingsan? A? Men Solihni samandarni onasining oldiga borishim kerak. O'sha yaramas Solihni bo'lmasa mayli. Bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan ertaga 11 dan kech qolma. Oyi, axir o'z og'zi bilan. Mayli, xayr. Maldiraganiga ishondingmi, a? Qani yigitlar, hamma mashinalarga. Ketib durib ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Mencha, xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'ldirib kanalgami? Ketdi. Yo'q, bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Ye, bolam. Obbo. Bolam. Qayerlarda yuribsan? Eh, assalomu alaykum dada. Butun qishloqqa bir kunda ovoza tarqaldi. Qayerda yuribsan? Shundan boshqa ish yo'qmi deysan? Qidirmagan joyimiz qolmadi. Shuna qiyam bo'ladimi? Bitta qilding, nonkor. Dada, siz komon olib kiravering. Men hozir kelaman. Baraka toping. Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jigar poramiz-ku. Sulton. Labbay. Chiq mashinaga. Bunda. Qilarga ish bor. Qo'yqasam bo'lmasmidi? Kamoldir, sen o'yin oldinga bor. Xo'p. Ey qizim. Labbay dadajon. Janini olib kir. Bugun singlinga ismat traktorini o'g'lidan sovchi kelish kerak edi. Mana, kelmadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shunda deb hamma bizdan yuz o'giradi. Oy jon. Men bergan oq singlingizdek bo'lmayman. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa siz ishoning, jon oy jon. E oy bo'may men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Bugun ham maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotgan. Nima qilganingni bilasanmi? Ularni ham xabari borga o'xshaydi. A? Kunni qanday kech qilganim? Ha, gapir. Bir xudoga ayon. Nima bo'ldi? Topding. Tiling tanglayingga yopishib qoldimi? Yo'q. Sen aralashma. Qishloqda yo'q ekan. Gapir. Axir yo'q bo'lsa qayerda? Bir oilani buzding. Ikki oilani or nomusini yerga tiqding. Men o'zim borib topib kelaman. Gapir deyman senga. Oy. Shu ahvol. Gapirmaysanmi? Nima qildingsan? A? Yo'q, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas Solihni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oy, axir o'z og'zi bilan aytdi. Unda valdiraganiga ishondingmi, a? Kechagacha quruq. Unda hammaning qo'lida turib ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktiki bilan yo'q bo'libdi. Ey xudoyim. Xo'sh, ish qilib Samandar akamiz uni egam bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da. O'zing ko'rib turibsan. U yoq bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Insofsizlarga insof ber o'zing, Parvardigorim. Agarda meni kelinim buzg'ichilik qilib yomon yo'lga kirgan bo'lsa, qo'l oyog'i shol bo'lsa, bolalarini o'ligini ustida o'tirsin ilohi. Agar kelinim tuhmat ostida qolgan bo'lsa, Solih, axir o'z jigar poramiz. Seni qo'l oyog'ing shol bo'lsin. Yetmishga kuyib kul bo'lsin ilohim. Yo'q. Meni bo'lmay men o'lay. Norozi bo'lgandi. Mana shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Hozir cho'loq bo'lsa ham.
Canı sağ koyanı şükür kılıp kursan bulup yaşam yürüptü. Doğru mu? Doğru mu? Doğru. Doğru bu sen. Yapradı mı balen? Yapradı. Yapradı. Yapırsın. Yapradı. Duayı batkama fakat. Duayı batkama iltimas. Hazır. Yok. Hazır. Yapır. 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 Oldu. Menge kara. Fakat rastını yaparsan. Yapırdı. Yapır. Yutkazdım. Pulumu kaytaraman deyip. Otelimi tüçtüm. Oy. Nima? Şu an oldu ya. Pulo bormasam. Nima qildi? Pulo bormasam. Yo, nima qildi? Xotimni olib ketishardi. Agar g'urur. Butun qishloqni aylanib chiqdim. Lekin pul topolmadim. Bo'ynidan bo'g'ib mana qumorvozga olib kelib, kim ham pul berardi? Men sizlarnikiga qarz so'rab kelgandim. Baldiraganiga ishon. Samandar bermaganda ham ruxsor yo'q demasdi. U bilan bir sinfda o'qiganmiz. Birga katta bo'lganmiz. Keyin qarasam, darvoza ochiq ekan. Dasturxon atrofida o'tirgan ekansizlar. Xo'sh, xo'sh. Kasallik esa ismga tushib qoldi-yu. Berisharmikan deb ikkilanib qoldim. O'ldirib kanalganmi? Keyin molxonadan mollarning ovozi eshitildi. Katta-katta buqalar borligi esimga tushdi-yu. Ularni o'g'irlamoqchi bo'ldim. O'g'irlayotganimda Samandar kelib qoldi. Butun qishloqqa bir kun ovoz chiqdi. Menga nima deding? Senga nima debman? Peshonamga xaskashtirib turganingdan keyin tilim kalimaga kelarmi? Yer bilan bitta qildik. Ruxsora bilan oramizda hech narsa bo'lgani yo'q. Faqat o'sha mahal buni senga tushuntira olmasdim. Axir o'z yer qoramiz-ku. Shuncha payt qayoqqa yo'qolib ketding? Qayoqqa yo'qolib ketding, ablah? Qayoqqa sen bo'lmasmi? Ular menga qo'ng'iroq qilishdi. Agar pulni olib borib bermasam bugün senin yenge İsmat traktörçünü oğludan son çıkılış gerekti. Bana kim adı? Şimdi iki Bar. Dünyada hem senin yenge hiç Gelenim kim oğlusa mıydı? Opası nama bosa senin yenge şu da deyip hama bizden yüz okuradı. Var. Gelin ne yapıyor? Men bergan oqsil yildek bo'ldi. Hayrli ishni ertaga yo'q jonim bolam. Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Tezda qaytarib kel. Hech bo'lmasa, siz ishoning, jon oyjon. E oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi? Gap mundo saloh. Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamam. Seni qimoring. Adoyi tamam. Seni ham o'g'ri qildi. Maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqa chiqarayotgan. Ham hukmat bilan İki oylanı buzup yubardı. İkkelesi hem cinayet hesaplanadı bildin mi? Taptayım mı? Sultan, nima qilay buni? Qishloqda yo'q ekan. Bizni qishloqdan hali o'g'ri chiqmagandi. Shuning uchun saloh. Yo'q bo'lsa qayerdan topasan? Bir hafta ichida qishloqdan ko'chib ketasan. Sen topolmasang, men o'zim boraman. Yo'q desang. Mashinani olib kel. Oy, ishingni uchastkaga ochiraman. Bildin mi? Nima qildingsan? Ko'chib ketadi. Yo, nima qildingsan? Ko'chib ketadi. Xo'sh, ma'qulmi? O'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, xotining bilan yuzlashtirgan bo'larding. Oyi, axir o'z og'zi bilan aytdi. Valdiraganiga ishondingmi? Kecha kechqurun xotinini ko'chada sudrab ketayotganini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Keyin Suroshning akasi ham taktugi bilan yo'q bo'libdi. Menimcha, xo'sh, xo'sh. İş qilib Samandar akamiz uni bir balo qilib qo'ymagan bo'lsin-da, o'ldirib kanalganmi, u yo'q bu yoqqa tashlab ketmagan bo'lsin-da. Obbo. Bugun maktabga bora olmayman shekilli. Nega kelding? Nima kerak senga? Nimaga kelding? Abad eshitdinglar? Meni uyimda senga nima bor? Eshitdinglar? Butun qishloqqa sharmanda bo'lganing yetmaydimi? Qo'zisi bo'singda desin. Bu sorada ayb yo'q ekan. Ko'r. Nima? Aslida saloq biznikiga o'g'irlikka tushgan ekan. Nima? Nima dedi? Xudo xayringizni bersin. Unaqa demang. Axir o'z jiddiyatimiz-ku. Dada. Eshitasanmi? Qizim. O'tiring. Fuck. Men nodon bo'lsam. Dada. Qizim. Meni kechir jon bolam. O'zingizni qo'lga oling. Mana kemadi. Endi ikki dunyoda ham singlinga hech kim og'iz solmaydi. Opasi nima bo'lsa singlisi ham shu deb hammaga chidolmasam haydab yuborgandik. Oy jon. Qayoqqa ketdi? Menga erimdan boshqa insonni qo'li tekkan emas. Dadasi.
hiç bulmasın. Siz iş onu. Can ayca. Şimdi ne bakalım? Ben ulayım. Ben ulayım. Bulmasın şu ceket kayaktan çıkadı. Ha? Dur. Kayaktan çıkadı. Sen dur, dur oğlum. Adoyu tamam. Yürü kaldı. Adoyu tamam kaldı. Bu ne? Maktapta kalma uçuşa beni başkaca karayatken de sesle. Hay, hay, açayım. Toktay, şaşmay. Gelin. Bari ozum geyiyor. Bari kulağa geyiyor. Kaptayım. Yok, bu geceden beri. Kışlağa yola gel. Tapıp gel. Yok olsa kayırdan topama. Sen topalmasın. Ben ozum varıp tapıp gelemem. Maşinanı af gel. Oy, şu akbol ya. Ne makaldıysan, yo ne makaldıysan, eğer gururuyum bu yanda, o şey yaramaz sağlıkını boynudan boğup bana bir yürüge alıp girip, hatını bile yüzleştirgen bulardı. Oy, ahı, uz ağzı bile hangi? Baldıraganı işan değil mi, ah? Geç gurur, hatını kocada sutrap getirtken uz gözü bile görüptü. Keyi, sıroştan yazıkan takçı bile yok bulüptü. Hoş, iş kılıp zaman derekamız bunu. Bir bulaklık koymakken bulsun da. Öldürüp kenargamı. Yok yokta taşlap gitmekten bulsun da. Hoppa. Bugün amaçta şu an olmaya şekerli. Bütün kışlakka bir günde avazı takar. Adamlarca şundan başka işi yok mu neyse. Yer bilen bitti kıldık yokur. Dedesi, bereket abi, bu da hayrizi versin, buna kıdemeyin. Ahır oz ciger paramız kur. Ondan kuru olup koyu kasam bulmaz mıdır? Bugün seylinge İsmat traktörçünü oğludan soğuş geliş gerekti. Bana kim adı? Endi iki dünyada hem sinlinge hiç kim ağızsamıydı. Kuk sonra, beni geçir. Opası nıma bulsa sinlisi hem şu dedim. Getemem. Kama bizden yıldız kuradı. Kuk sonra, beni geçir. Men kammasını soruşturdum. Sen de ayıp yok eken. Yıldek bu akman. Kışlağında gelir ki. Nıma deyip çöntüremez. İltimas koy bir bari. Getemem. Geçir beni, iltimas. Kuk sonra. Beni geçir. Bu masa şunca gel kayaktan çıkadı. Ah. Kayaktan çıkadı. Kuk sonra. Adayı tamam kıldın. Adayı tamam kıldın. Bu bu ne? Maktapta kama uktuşlar. Kızım. Kızım. Kaytın uyge canım bolam. Bizni keçir kızım. Oğlum için men sizden keçirim sorayım. Can bolam uyge kaytın. Kaptayım. Yok. Men hazır uzun boraman aldı izge. Yok. Aycan. Uzun. Kudacım. Aycan. Yok olsa kayırdan topama. Oycan, kızım, bilasiz ku. Menga siz hech narsa tatimaydi. Damlangan choylar ham sovuyotibdi bola. Bizni kechir qizim. Oycan, men sizga boshqasini damlab beraman. Nima qildingsan? Yo, nima qildingsan? Agar g'ururing bo'lganda, o'sha yaramas soliqni bo'ynidan bo'g'ib mana bu yerga olib kelib, qo'ylarimni sotib, qishloqqa to'y beraman. Oy, axir o'z og'zi bilan aytdi. Hammani oldi. Baldiraganiga ishondingmi? Keçirim sorayım. Hatırlı köçede sudurap getiyotken öz kızı bile görüptü. Biz hani diyen tuğuz uğradı mı? Sıraştan taktiki bile yok bulüptü. Benimce, hoş hoş. İş kılıp samandarakamız onu bir bulaklı koymakken bulsun da. Öldürüp kenargamı yob yobla taşlap gitmekken bulsun da. Hoppa. Başka işi yok mu diysem? Yer bilen bitti kıldık yukarı. Dedesi, bereket abi, bu da hayrizi bir sonuna demeyin. Ahır oz ciger paramız kur. Bundan kuru olup koyu kasam bu masmıdı. Bugün silinge İsmat traktörçü den soruç geliş gerekti. Bana kim adı? Endi iki dünyada hem seninle hiç kim ağızsa mıydı?
Opası nima bo'lsa singlisi ham shuda deb hammamizdan yuz o'giradi. Oyjon, men bergan oqsingizdek bo'lmadim. Menga yerimda boshqa insonni qo'li tekkan emas. Hech bo'lmasa, siz ishoning. Jon, oyjon, ey oyi bo'may, men o'lay. Men o'lib qo'ya qolay. Bo'lmasa shuncha gap qayoqdan chiqadi, a? Qayoqdan chiqadi? Adoyi tamom qilding. Adoyi tamom qilding. Buni maktabda hamma o'qituvchilar menga boshqacha qarayotganini sezdim. Ularni ham xabari borga o'xshaydi.